ax kvadrat bx plus c ko'rinishidagi kvadrat tenglamani yechish. Dastlab kvadrat tenglamani yechishdan oldin quyidagilarga e'tibor qaratishimiz kerak. Birinchi, a ning qiymati 0 ga teng bo'lmasligi kerak. Agar 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, kvadrat tenglama emas, chizig'li tenglamaga aylanib qoladi berilgan tenglamamiz. Kvadrat tenglamaning yechimlari nechta ekanligiga e'tibor qaratishimiz kerak va qanday hollarda. Demak, birinchi, kvadrat tenglamaning ikkita yechimga ega bo'ladi haqiqiy ildizga. Agarki diskriminant 0 dan katta bo'lsa. Ikkinchi, kvadrat tenglama bitta haqiqiy ildizga ega qachonki diskriminantimiz 0 ga teng bo'lsa. Uchinchi, kvadrat tenglamamiz haqiqiy ildizga ega emas. Undan tashqari, kvadrat tenglamaning turlariga ham e'tibor qaratishimiz kerak. Kvadrat tenglama chala kvadrat tenglama hamda to'la kvadrat tenglama bo'lishi mumkin. Chala kvadrat tenglama bo'lishi uchun b yoki c ning ixtiyoriy birortasi yo ikkalasi ham 0 ga teng bo'lishligi kerak. Ikkinchisi esa to'la kvadrat tenglama qolgan hollarda, demak, ya'ni 0 ga teng bo'lmasa. Demak, a teng kvadrat tenglamani ishlash uchun formula tuzishni boshlaymiz. A teng, b teng, c teng. Bu yerdagi 3 ta B3, B4, B5 kataklarda demak biz koeffitsiyentlarni ko'rsatishimiz kerak. 5, 6, 7. Endi birinchi navbatda bizga ko'p kerak bo'ladi diskriminant. Bu yerda diskriminant hisoblash formulasini kiritib qo'yamiz. B ning kvadrati minus 4 endi birinchi qiladigan ishimiz a ning qiymati 0 ga teng yoki teng emasligini aniqlab olishdan iborat. Buning uchun если funksiyasini qo'llagan holda a teng 0 bo'lsa deylik. A teng 0 bo'lsa kvadrat a ning qiymati 0 ga teng bo'lganda kvadrat tenglamaning bosh koeffitsiyenti 0 ga teng bo'lmasligi kerak degan ogohlantirish yozuvini chiqarsak bo'ladi. Aks holda esa hech qanday ma'lumot chiqmasin. Mana tekshirib ko'ramiz. 0 kiritilganda bosh koeffitsiyenti 0 ga teng bo'lmasligi kerak degan ma'lumot chiqdi. Endi kvadrat tenglamaning turlari chala hamda to'la kvadrat ekanligini tekshirib olishimiz kerak. Buning uchun ham если funksiyasini qo'llagan holda shu oldingi formulani davom ettirsak yaxshiroq bo'lar ekan. Agar demak b yoki c qiymatlari 0 bo'lsa deyildi. Shuning uchun ikkita holatdan biri, ya'ni ili funksiyasi orqali ishlab olamiz. Ili demak b teng 0, c teng 0. Demak, aks holda ili funksiyasidan tashqariga chiqib olsa chala kvadrat b
b yoki c'ning qiymatlaridan ixtiyoriy birortasi 0 ga teng bo'lsa, chala kvadrat tenglama, aks holda esa to'la kvadrat tenglama degan yozuv ekranda aks etib turadi. Demak, bu birinchi qiladigan ishimiz edi. Ikkinchi qiladigan ishimiz kvadrat tenglamani yechimlarini nechta bo'lishini aniqlash. Birinchi buni aniqlashimiz uchun biz diskriminant oldindan hisoblab olganimiz b7 katagidagi formula natijasi bilan hisoblab olamiz. Demak, если diskriminant qiymati demak katta 0, u holda demak kvadrat tenglama ikkita haqiqiy ildizga ega. Endi aks holda yana bir marta shart ko'rsataman. D teng 0. Bitta aks holda shartiga boshqa если funksiyasini qo'llashim shart emas, chunki 0 bilan taqqoslash holatda 0 dan katta, 0 ga teng hamda 0 dan kichik holatlari bo'ladi. Barcha holat hisobga olinganligi uchun yuqoridagi ikkita shart bajarilmasa, o'z-o'zidan kvadrat tenglama kichik 0 sharti qoladi hamda yechimga ega emas degan yozuv chiqsa, yechimga ega emas. Endi hozir berilgan funksiyamiz kvadrat tenglamamiz 1x kvadrat plus 6x plus 7 ko'rsak kvadrat tenglamamini to'la kvadrat tenglama ekan hamda uning ikkita haqiqiy ildizga ega ekanligi haqida ma'lumot chiqarildi. Endi ikkita haqiqiy ildizdan x1 hamda x2 ni topib olishimiz kerak. x1 x1 ni topishimiz uchun demak kvadrat tenglamani hisoblash formulasidan foydalanamiz. Minus b plus demak kvadrat ildizdan chiqarish uchun koren funksiyasi bo'lingan 2 ko'paytirilgan a. Xuddi shu formulani o'zini nusxalagan holda endi kvadrat tenglamani ildizlari qachonki ko'rinishi kerak bizga diskriminant 0 dan katta bo'lganda, 0 ga teng bo'lganda faqat x1 ning o'zi teng ekanligi haqida ma'lumot chiqsa yetarli bizga. x2 chiqishi shart emas. Buning uchun yana если d katta 0 bo'lgan holatdagina demak hisoblasin. Aks holda esa bo'sh satr chiqsin. Mana qiymatini o'zgartirib ko'rsak, mana bu yerda hech qanday natija ko'rinmadi. Ikkinchisini ham endi birinchi yechimni ham xuddi shunga o'xshatib o'zgartirib olamiz. Endi bu yerda sal uzunroq bo'ladi, chunki d teng 0 bo'lgan holat uchun ham hisoblashimiz kerak. Buning uchun demak ili funksiyasini yana qo'llagan holda d katta 0 shu yerda katta yoki teng 0 deb yozsak ham ma'qulroq ekan.
shart. Aks holda esa d kichik yoki teng 0 bo'lgan holatda hech qanday ma'lumot chiqmasin. Mana xohlasak bu yerdagi x1 x2 lar uchun ham xuddi shu narsani qo'llab qo'ysak bo'ladi. Bu yerda diskriminant katta 0 bo'lganda chiqsin, bunisida esa diskriminant 0 dan katta yoki teng 0 bo'lgan holatda chiqsin degan ma'lumotlarni kiritsak bo'ladi. Shu yerda ham o'shalar o'zgarishni kiritib qo'yaylik. Diskriminant 0 dan katta bo'lgan holatda x2, aks holda esa bo'sh satr. Bunisida ham xuddi shunga o'xshash, faqat ba'zi joylari o'zgaradi. D katta yoki teng 0,